Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari, YouTube chorva ishqibozlari. Bugun 23-iyun, haftaning dushanba kuni biz Toshkent rayoni Abdurahmonovdamiz. Sotuvimizga bir bosh 7 oylik original Eston g'unajinimiz sovg'aga keldi. O'shani qisqacha video обзор ini qilib beramiz, qadrli obunachilar. Bizdan uzoqlashmanglar. Xo'p, buzog'imiz 7 oylik original Eston. Hozir video davomida yurg'izib, oyoqlarini hammasini ko'rsatib o'tamiz. Mol заводской to'qol, shoxini o'rni tegi yo'q, tabiiy to'qol. Xo'p, бирка raqami 75, orqasidan ko'ra qolinglar. 127 двойной бирка deb bo'ladi bular, UZB. Xo'p, mana tuyoqlarga ham e'tibor qilamiz, qadrli obunachilar. Haqiqiy stakan tuyoq. Orqa коробка lariga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Badaniga. Kimda kim o'zim sigir qilib olaman, tarbiyasini o'zim qilib olaman deydigan aka ukalar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Molni yedi ichisiga, yeganda ham xo'raligiga 100% garantiya, akalar. Mana oyoq qo'llariga e'tibor qilinglar. Mana oldin oyog'iga ham, orqa oyog'iga ham. Oyoq qo'llari, iliklar nihoyatda baquvvat. Hozir mana ko'rsatsa, agar jim tursa, xaltalarni ham ko'rsataman. Oq xalta, oq соска. Akalar. Mana bismillah. Mana соска larni qaranglar. Teshigini ko'ryapsizlarmi? Mana. Mol cho'chigandan o'zini tortib oldi. Hozir yechib yurishlarini ham ko'rsatib o'tamiz, akalar. Buqa deydik, qadrli obunachilar, buni ko'rgan odamlar buqa bichim. Original o'sha burungi haqiqiy estonlardan bolani ham zo'r beradigan, sutni ham zo'r beradigan molni o'zim olib, o'zim tarbiya qilib, o'zim o'rgatib olaman deydigan aka ukalar aloqaga chiqaverasizlar. Kelishilgan holatda доставка xizmatlarimiz bor. Xo'p, endi akalar. Xo'p, akalar, endi buni pulini ham aytib o'tamiz. Puliga 20 million so'rovimiz, kami bor, xayri bilan sotamiz, xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ybasini yana bir marta eslatib o'taman. Oldidan o'lchlasak 1.10 yelkasigacha, orqadan tuyog'idan dumin tepasigacha 1.15. Qani bir yechib bitta yetaklab yuboringchi buni. Mol nihoyatda sho'x. Yedi ishchisiga, sog'lomligiga 200% garantiya. Kelishilgan holatda доставка xizmatlarimiz bor. O'sha haqiqiy mana oyoqlarni ko'rasizlar tekisligini. Estondan boqaman deydigan aka ukalar. Chopqillab olib ketdi. Bo'ldi, qaytarib. Mashalloh. Telefon nomerini описание da qoldirib o'tamiz. Kimga kerak bo'lsa, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar mana. Mana molimiz. Mashalloh. 20 million xayri bor. Hammaga rahmat.